Assalomu alaykum va assalomu alaykum Saroy Optim kanalining ashaddiy obunachilari va bizni muntazam kuzatib, qo'llab-quvvatlab, laykni bosib turuvchi aka ukalarimiz. Akalar, xudo xolasa sizlarga zo'r yeridan, shu arzonchi optimchilar yeridan xudo xolasa video syomkalarimizni boshlayapmiz, akalar. Bugungi video syomkamiz Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani. Har doimgidek optimchilar, arzonchilar yig'ilgan Saroy qishlog'ida xudo xohlasa video syomkamiz bo'lib o'tmoqda. Hurmatli aka ukalar, bittadan laykni bosib, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, bitta obuna tugmachasini bosib qo'ying. Xudo xohlasa inshaalloh video syomkalarimizni boshlab oldik yangisini. Bugun hafta kunimizga juma. Juma ayyomlarining hammalaringga xayrli va barakotli o'tishini Allohdan so'rab qolamiz. 29-may kuni video syomkalarimizni olib borishda davom etamiz, akalar. Akalar, bu insonni faqat qo'y yetkazib berardilar. Xudo xohlasa inshaalloh o'zlaridan. Akmal aka, assalomu alaykum. Siz charchoq. Yaxshimisiz? Maza yaxshimi? Shogirdlarni chiqarib, Ha, shogirdlar chiqib turardi, endi biz chiqmasdik endi shogirdlarni. Men ham chiqayinchi dedim-da. Xudo xohlasa Xudo xohlasa. Sizda shogirdlardan ham arzon bo'ladi Arzon inshaalloh. bo'ladi. Bugun arzon bo'ladi. Joningiz omon bo'lsin. Tanigan bilgan aka ukalarimiz bittadan laykni bosib qo'yinglar inshaalloh akalarimizdan xudo xohlasa video syomkalarimizni boshladik. Bu yerda Akmal aka soni nechi bosh endi? 11 dona. 11 dona. Bitta urg'ochisi bor. Bitta urg'ochisi Bir bor. dona urg'ochi, Jonivorlarni 10 qaranglar. dona qo'chqorcha. Jonivorlarni qaranglar. Inshaalloh. Baxmallardan, oq ablikonlardan, besh qashlar, besh qashqalardan, qora baxmallardan, hurmatli obunachilar. Jonivorlar qaranglar, bitta sarig'idan ham bor ekan, Akmal aka. Sarig'idan bor, oqi bor, ikkita olasi ham bor. Ikkita olasi, besh qashqasi ham bor ekan. Jonivorlari bor. Mana oq qo'chqor so'ragan aka ukalarimizga ham bor ekan. Olasidan deganga olasi, olasini jupi ham bor. Olasini jupi ham bor. Mana jupi bor. Egizakchimi bu? Ha, ikkovi egiz. Ikkovi egiz. Jonivor qaranglar, mashalloh. Ana ikki ola bir yerga bo'ldi. Xudo xohlasa, mana jonivorlarni qaranglar. Yeb ich, sog' salomatligi, Akmal aka. 10 kunga kapolat. 10 Bir hafta kunga emas, 10 kunga kapolat. 10 kunga yeb ichalik, sog'lik salomatligiga garantiya beramiz, akalar. Jonivorlar qaranglar, mashalloh. Mana akalar, olib boqib qo'yinglar, mana baraka topadigan joyida. Xudo xohlasa nevaralar, o'g'ilchalar bo'lsa, ariqni bo'yidagi o'tga ham qoni to'yadigan variant bor. Qo'yaveradi, ha, yetalab. Dalada yursa ham foyda qilaveradigan qo'zi bu. Xudo xohlasa. Suyagi zo'r. Mana, buni aylantirib turishsa, akalarimiz zo'r o'sadi inshaalloh. Ha, xudo xohlasa. Dala palaga haydab turib, suchakcha yem berib, zo'r o'zgaradi. Hammasi dumbasi tikka dumba. Mana akalar, dumba, raketa dumba. O'zi yirik, inshaalloh pulini ham imkon qadar yo'li bilan qilib beraman. Hisob Pulini ham sari. yo'lini. Qani bitta aka. 3 millionni pastida qilib beraman, mana bunday supa. Ha. Bir marta aytib qo'ya buni uzoq cho'zib o'tirmay. 27,5 dan Toshkentgacha доставка qilib beraman. Bitta sovliq, 10 ta qo'chqor. Barakasini bersin. Ey, joningiz omon. Bundan ham yengili bor. 2 million 750 ming so'mdan реальный narxi. Реальный. Toshkentgacha доставка si bor. Qo'shib ber, unaqa deyish yo'q. Shundaycha beraman. Mana aka. 11 dona, bitta urg'ochi, 10 ta qo'chqor. Tanlab olishigacha. Tanlab olishiga ham olishaversin. Tanlab olishiga ham o'sha narxda ketaveradi. Mana. Ketaveradi. 2 million 750 ming so'mdan оптом olishsa, xayr sunnatiga o'tib beramizmi bir yerga olishsa? Hammasini olsa o'tib ham beraman. Bitta ikkitaga o'sha narxda ketaveradi. Ketaveradi. Akalar, aloqaga chiqib shoshilib qolinglar, mana. Ekran ortidagi insondan xudo xohlasa 2 million 750 ming so'mdan. Bo'ylari примерно bir 65 plyusga beraveramiz, ha? Ha, 65 plyus. 65 plyusga ketaveradi, akalar. Ha, ketaveradi. Kanal laykni bosib, kommentariyaga otangga rahmat, gazini bosib tursalar inshaalloh. Akmal akamiz bilan video syomkalarimizni davom ettiraveramiz, ha? Xudo xohlasa bundan pul yengilini ham chiqaramiz hozir. Bundan ham puli yengil. Bundan ham pul yengil. To'g'ri sovlig'im bor. Ikki tish, qo'zi tish. To'g'rilardan chiqaramiz bundan. Buni ham chiqaramiz. Akalar, mana tavsiya qilamiz. Mana shunaqa o'zi yirik, puli arzonni so'ragan aka-ukalarimizga mana tavsiya qilamiz. Aloqaga chiqinglar, inshaalloh 24 soat aloqadamiz. Inshaalloh akalar, bittadan laykni bosib, kommentariyaga iliq fikrlaringni qoldiring. Akalar, to'g'ri sovli so'ragan aka-ukalarimizga mana shunaqa zo'rlaridan Akmal akamiz, arzonchi оптом chi akamizdan inshaalloh chiqishda davom etyapti, akalar. Mana sarig'idan, qorasidan, bitta ko'kidan ham bor ekan, hurmatli obunachilar, zo'rilar ekan. Akmal aka, bularni bir qator ma'lumotini aytib o'ting. Endi bularni ushlagani o'ta Ha. haligi sho'x ekan, ha? Ha, sho'xroq. Ikki tish, qo'zi tish. Ikkitasini to'rt tish xolos. Aha. Soni 9 dona. Soni 9 dona. Ha. Ikkita to'rt tish, Ikkitasi, ikkitasi tuqqan, Ha. qolgani hali tug'magan. Qolgan hali tug'magan. To'g'li qo'y. To'g'li qo'y. Mana Ha. to'g'li qo'y so'ragan aka-ukalarimizga mana shunaqa qora baxmallari, sariqlarida. Hammasidan bor, hurmatli obunachilar. Bittadan laykni bosib qo'yinglar inshaalloh. Mana shunaqa to'g'ri qo'y so'ragan aka ukalarimizga, tanish bilishlarga videoni jo'natib, mahalla kuydagi gruppalarga ham video ulashib qo'yinglar. Mana shunaqa zo'rlari faqat Saroy Optimda bo'ladi. Yeb ichari xudo xolasa zo'r, ha? Yeb ichishi javob. 10 kun kafolati bor buning. Yeb ich sog' salomatligi 10 kun Sog'lik, garantiya salomatlik beramiz. 10 kun garantiya beramiz. Hozir qo'y qo'shilsa qochadi hozir. Hozirga qo'shqa qo'shilsa tayyor. Tayyor. Tayyor variant. Mana akalar, bo'ylarni qanchaga beramiz buni aka? Mana Bular 75 plyus. Bitta yarimta 70 bo'lmasa 75 plyus. Mana ular balandroq, mana ular. Jonivor. O'ta sho'x ekan ha bunisi, ha? Mana akalar. Qo'ylarni 70 plyus plyusga beraveraylik, ha? 70 plyusga beraveramiz. 70 plyusga. 75 demaylik, 70 plyusga beraveramiz. Mana 70 plyusga ketaveradi. Hurmatli obunachilar, mana shunaqa arzon yeri optim yerdan ulgurib qolinglar. Xudo xolasa bunaqalari kamdan kam chiqadi, hurmatli obunachilar. Badani semiz, to'rt son qo'ylar inshaalloh. Hozir ham qo'chqorga qo'shsangiz tayyor variant. Tayyor variant. Akmal aka, endi bularni narxini qancha qo'yamiz aka? Narxi Usfon 5 4,5 ham yo'q. Aha. 4,5 ham. Bo'ladiqani, bo'ladiqani. Mana bunday gap. Toshkentgacha dastavkasi bor. Hammasini olsa Aha. 43 dan. 4 million 300 4 ming so'm. million 300 ming so'mdan yetkazib beradi. Barakasini bersin. Tanlab olishigachi. Tanlab olsa kelishamiz buni. Tanlab olishga kelishlar. Tanlab olsa kelishlar. Hammasini bir yerda bir yerga olaman degan aka-ukalarimizga opsimdan bir nima o'tib beramiz. Xudo xohlasa sunnatiga o'tib beramiz. Sunnatiga o'tib beriladi. Akalar, aloqaga chiqinglar, mana shunaqa zo'rlari chiqishda davom etadi. 4 million 300 ming so'mdan. Dastlabkalari Toshkentgacha. Bo'ylari ham akalar xotirjam 80 chiqadigani ham 85 chiqadigani ham bor mana 70 plyusga olinglar mana. Qolgani bonus, hurmatli obunachilar. Hammasi dumbar, raketa dumbasida, hurmatli obunachilar. Mana shunaqa zo'rlariga o'rganib qolinglar. Tanish bilishlarga, aka-ukalarimizga video ulashib qo'ysalar, xudo xolasa bittadan layk bosib qo'ysalar, mehnatimiz evaziga sizlardan xursand bo'lamiz akalar. Biz bu yengillardan chiqarishda davom etamiz. Akalar, navbatdagi 3-partiyamizni ham boshlab oldik. Akmal akamiz o'sha puli yengil, xudo xolasa kambag'alni bo'y qiladi, cho'nchagini pulga to'ldiradi. Et chorvani yangi boshlayotgan aka-ukalarimizga ham xudo xolasa mana shunaqasidan tavsiya qilaveramiz, ha? Soni nechi bosh berdi Akmal aka? 9 dona Usfon. Soni 9 bosh. Qo'chqor sog'liq. 4 ta qo'chqor, Aha. 5 ta sog'liq. 4 ta qo'chqor, 5 ta 5 ta sog'liq. sog'liq. Bir oila ekanda. Shunaqa, bitta oila, xo'jalik. Bitta xo'jalikda bular. Hech gap yo'q. Ah, jonivorlarga qaranglar, akalar mana. Mana shunaqa zo'rlaridan qidirgan bilingiz mana. Sizlar uchun bitta oqidan, bitta olovandan qolgani qora kashtanlardan, hurmatli obunachilar, mana shunaqa zo'rlaridan. O'zi yirik, puli arzonni so'ragan ukalarimizga Xudo xolasa tavsiya qilamiz. Akmal aka, bularni yeb sog' salomatlik sinovdan o'tdimi? Sinovdan o'tdi, 3 kun bo'ldi kelganiga. Behijolar. Halisiga garantiya. Aha. Yedi ichisiga garantiya chiqar. Aha. Ha, suyagi yaxshi lekin. Ha. Suyagi yaxshi, puli yengilroq. Puli yengil, Xudo qilib beraman, xolasa. Xudo xolasa. Kanalda bir arzonchi degan nom olar ekansizda inshaalloh. Ha? Xudo xolasa. Mana hurmatli obunachilar, mana dumba, raketa dumba, inshaalloh puli arzonidan. Bunaqa narxlar akalar bozorda ham, YouTube'da ham inshaalloh yo'q. Uni jonivorni qaranglar akalar. Rossiya ham qo'chqor aka. Mana shu qo'chqor aka. Mana shu jonivorlar. Yeb-icharlari zo'r ha inshaalloh. Yedi ishchisi akapani garantiyasi bor. Behijolar. Aha. Pulini qancha qo'yamiz Akmal aka? Mana shuni 28, 28,5 qo'yyapti, valloh. Aha. Bir joyga bo'lsa emas shu. Ha. Bir o'zga. 27 ham yo'q. 26,5 dan. Dastlabkasi ichida. Barakasini bersin. 2 million 650 ming so'mdan. 2 million 650 ming so'mdan. 4 ta qo'chqor, 5 ta sovliq. 9 tani bir yerga olgan aka ukamizga ayri sunnatga o'tib beramiz. O'tib O'pishsinmadan. beramiz. O'p so'mmadan o'tib beramiz. Inshaalloh. Tanlab olishigacha. Tanlab olishiga ham o'sha narx. O'sha 2 million 650 dan ketaveradi tanlab Ketaveradi, olishi. Hurmatli obunachilar, akalar, ukalar, hoji tog'a, hoji onalarimizga mana shunaqa zo'rlardan tavsiya qilamiz. Mana optim oling, xudo xolasa 10 bitasi, 9 tasini bir yerga olib qo'ying, optimdan bir nima o'tib beriladi inshaalloh. Mana puli yengil. Tanlab olaman degan aka ukalarimizga 2 million 650 ming so'mdan Barakasini bersin. Shundaycha beramiz. Xudo xolasa. xudo xolasa bittadan qolib Qo'zi ham sotilyapti 2,5 million. Sut qo'zi. Bu qo'zini qarang, bu kichkina qo'zi emas. Jonivor. Pul yengilligiga 26,5 million. 2 million 650 ming so'mdan. Bo'ldi. Mana bu videoda akalar ovozni pasaytirib qo'yinglar, bu yildan keyin qo'ylarning tug'may qolishi mumkin. Hurmatli obunachilar, video syomkamizdagi xato kamchiliklar bo'lsa, Ming bor uzr so'raymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. Bittadan qo'llab-quvvatlab, laykni bosib, kommentariyaga otangga rahmat, arzon bo'pti, Akmaljon deb turib bittadan kommentariyaga chiroyli fikrlaringni qoldirib qo'yinglar. Inshaalloh keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz.